Oliy Majlis Senati Mudofaa va Xavfsizlik masalalari qo'mitasi tomonidan yig'ilish o'tkazildi. Unda davlatimiz rahbarining 2022-yil 4-apreldagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan mutasaddi vazirlik va idoralar rahbarlarining hisoboti eshitildi. Dastlab yig'ilishda so'z olganlar mazkur qarorda belgilangan vazifalarning 21 tasi ijrosi ta'minlanganini aytib o'tishdi. Ya'ni qaror ijrosi doirasida mavjud avtomobil yo'llari infratuzilmasi takomillashtirilib, yo'llarda harakatni boshqarish tizimi raqamlashtirilayotganligi alohida ta'kidlandi. Shuningdek, xavfsiz ravon yo'l umummilliy dasturi ijrosini ta'minlash va avtomobil yo'llarida transport vositalarining o'tkazuvchanlik qobiliyatini yaxshilash maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahrida 2023-yilda jami 707 ta transport va 298 ta piyodalar svetoforini o'rnatish hamda 404 ta svetoforni rekonstruksiya qilish belgilangan. Biroq qaror ijrosi doirasida ayrim kamchiliklarga yo'l qo'yilgani ham ma'lum qilindi. Unga ko'ra qarorning 9-bandida belgilangan topshiriqlar ijrosi tegishli hududiy maxsus komissiyalar tomonidan to'liq qoplanmayotganligi, jumladan harakat xavfsizligi bilan bog'liq masalalar xalq deputatlari mahalliy kengashlari muhokamasiga muntazam kiritilmayotgani tanqid qilindi. Yig'ilishda avtomobil yo'llarida sodir bo'layotgan noxush holatlarning oldini olish bo'yicha qabul qilingan xavfsiz ravon yo'l umummilliy dasturi asosida qilinayotgan amaliy ishlar bo'yicha Ichki ishlar vazirligi mas'ullari tomonidan ma'lumot berildi. Xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturida belgilangan 10902 ta yo'l belgilari, maktablar oldida 3376 ta tezlikni cheklovchi yo'l belgilari, 1390 ta yo'l ko'rsatkichlari o'rnatildi. 16900 ta eskirgan yo'l belgilari yangisiga almashtirildi. Bir o'zi bitta svetofor qurilmasi, 204 ta piyodalar svetofori o'rnatilib bo'lindi, hamda 220 ta svetofor qurilmasi rekonstruksiya qilindi. Shuningdek, 993 ta maktabda yo'l harakat qoidalarini o'rganish sinfxonalari, 903 ta mahallalarda hamda 873 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlarida yo'l harakat qoidalarini o'rganish maydonchalari tashkil etildi. Ma'lumotlarga qaraganda, o'tgan 2022-yilda mamlakatimizda 9902 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan hamda ularda 9606 nafar fuqaro jarohatlangan va 2356 nafar fuqaro hayotdan ko'z yumgan. 2023-yilning 4 oyida esa yuz bergan 2144 ta yo'l transport hodisasi oqibatida 499 nafar fuqaro halok bo'lgan. Yo'llarimizni sifat nuqtai nazardan bugungi kun talabiga javob bermasligi, yo'l harakatlarini qoidalarini haydovchilarimiz tomonidan aniq tiniq bajarilmasligi, yo'l belgilarini vaqtlarida qo'yilmasligi, ishchilar tomonidan yo'llarni kavlab yoki qazish ishlari natijasida yetarlik ularni xavfsizlik uchun ta'minlamasligi natijalarida yo'l harakati xavfsizligini qo'pol ravishda buzganligi oqibatida insonlar, fuqarolarimiz tan jarohati va ba'zi holatlarda o'lim holatlariga olib kelgan holatlari bo'lgan. Bularning hammasi batafsil axborotlari eshitildi va vazirlikda shunga mutasaddi rahbar xodimlari bular to'g'risida keng tushuntirishlar berildi. Yig'ilish davomida senatorlar avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlash bo'yicha mas'ul idora vakillariga bir qator savollar bilan yuzlanishdi. Yo'llar qilingandan keyin bu yerga bo'lmasa qaytadan ta'minlanib bo'lmaydi. Masalan, bu albatta bitta korrupsion sxemalar bo'lishi mumkin. Masalan, yetarli darajada texnologiya bo'lmasligi kerak. Masalan, shunga yo'l qo'ymaslik vazifalari bo'lmaydi. Masalan, bu ishga korrupsion holatni oldini olish, uni kamaytirish bo'yicha nima ishlar qilinyapti, qanday ishlar qilinyaptimi? Yo'llarni qurish hamda ta'minlashlari shaffof tender asosida berilishi, pudratchini aniqlash, pudratchini qo'yish bo'yicha o'sha yerda albatta o'sha sifat ko'rsatkichlar bo'yicha alohida shartlar ko'rsatilgan. Ushbu shartlar bo'yicha o'z yo'l inspeksiyasi bor, bizada o'z yo'l inspeksiyasi bor, transport vazirligi huzurida o'z yo'l inspeksiyasi bor, o'z yo'l inspeksiyasi tomonidan hamda har bitta qurilayotgan yo'l, mana masalan ichki yo'l haqida o'zi gapirilish, ichki yo'llar haqida gapirilishda Transport vazirligi huzurida alohida tashkilot. Bundan tashqari o'zimizda, demak, o'sha bundan tashqari alohida xolis deymiz, xolis notaraf deymiz, shunaqa laboratoriyamiz kelibdi. Laboratoriyaga unga zaključenie beriladi sifat bo'yicha. Demak, topshiriladigan payti o'zlaringiz xabarlaringiz bor, yo'l sifati bo'yicha, uni qanaqa nimasi bo'yicha o'sha mahalliy kengashda, hokimiyatda
har bir mahalla bo'yicha o'sha mahalla oqsoqollari tomonidan tasdiqlab beriladi. Yakunda yuqoridagilardan kelib chiqib, yo'l qo'yilgan kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan qo'mitaning tegishli qarori qabul qilindi. Shahnoza Samandarova, Zoir Shavkatov, poytaxt.